Aka, bugun xudo xolasa videomizni erinmasdan kuzatib turasiz. Bugun do'ppili boladan qo'yiladi haqiqiy aka mana shunaqa go'zallari. O'ta noyoblari chiqadi aka. Qo'llab-quvvatlab, layk qizartirib, yurakdan bosib, bos do'ppili bola gazini deb tursin bo'ldi aka. Aka, yetadi shuni o'zi aka. Boshladikmi? Boshladik aka. Aka, siz uchun bugunga mana bunaqangi aka qo'ydi haqiqiy noyoblaridan aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimizni ashaddiy obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boruvchi aka-ukalarimiz, qo'y ishqibozlari, mana bunday yirik sovliq ishqibozlari uchun akalar bugun hafta kuniga chorshanba akalar. Boshlangan kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin. Akalar, bugungi sanamiz 10-iyun 2026-yil sanasida biz video syomkalarimizni o'sha mashhur arzonchi va оптом chilar qishlog'i, xudo xolasa, mashhur Do'ppili bolani qo'y fermasiga yetib kelganmiz. Hurmatli obunachilar, keling Husayn aka. Yaxshimisiz? Yetib oldingizmi? Mazangiz Assalomu alaykum yaxshimi? hoji aka. Xudo xolasa bugun videoni boshidan oxirigacha ko'rib, laykni bosib, otangga rahmat do'ppili bola bos gazini deb поддержка ni yorib turishadi obunachilarimiz. Qo'ydi haqiqiy liderlaridan, go'zallaridan o'sha метраж laridan olib kelib qo'yganman aka. Narxlar sinadimi? Narxlar pachaq bo'lmasa hisobma Shirin Husayn aka. Videoni boshidan Layk bitta-bittadan layk bosib qo'ysin. Aka. O'sha yarichka qo'zi sovliqlar, метражный sovliqlar hammasini olib kelib qo'yganman aka. Afg'onigacha qo'shib aka. Videoni boshidan oxirigacha ko'rib, поддержка ni yorib tursa aka, xudo xohlasa narxlar o'ta arzon bo'ladi. Boshladikmi uka? Boshladik aka. Akalar, xudo xolasa biz videolarimizni boshladik. Kommentariyada chiroyli izohlarni yozib qoldirib turasizlar. Xo'p, Do'ppili bola birinchi partiyamizga soni 15 dona aka. Akalar, soni 15 dona. Sovliq qarang. Sog'liqni liderlari aka, go'zallar. Aka. Menga 30 ta, 40 ta bo'lmasin, 15 ta bo'lsin, zo'ri bo'lsin deydigan obunachilarimizga aka 15 ta haqiqiy gigantni olib kelib qo'yganman. Aka, xudo xolasa siz uchun shu maza qilib boqadigan variantidan aka. Bu jonivorni qarang, великан ligini bo'ladi. Xo'p, do'ppili bola endi bularni bir qator yoshi, bo'y bastlarini aytib o'tib keting. Xudo xolasa aka, yoshi aka 2 tish, 4 tish aka. 2 tish, 4 tish. Ha, ichida bitta Jonivorlar 6 tishi ham bor. Asosan aka qo'ylarim aka. Soldat 4 o'xshab tish aka, terilib oldi-yu jonivorni aka. Asosan 4 tish aka. Xo'p, bo'yi Bo'yim bir yo Husayn aka 85 plyusda aka. 85 ga olishaveradi ha aka. 85 ga beraverasiz. 85 ga beraveradi. Endi, 80 plyusda. Bitta narsada Diyorbek bularni bo'g'ozga olsinmi, qisirga olsinmi? Qo'chqordan chiqqan aka bular. Qo'chqordan Ha, chiqqan. Qo'chqordan chiqqan. 50 ga 50 ga olishsin aka. Tavakkal narsa. Tavakkal narsa aka, shu narsa. Bo'ldi. Men ham endi bularni olib kelganman aka. Akalar, xudo xolasa tavakkal narsa oling, bo'g'oz chiqib qolsa aka, xudo xolasa omadingiz olib turib sizdan olib, xo'p, bitta qo'chqorni yaxshisini qo'shib qo'yishaveradi. Ha, qo'chqorni yaxshisini qo'shib qo'yishaveradi. O'zi ham qo'chqor bilan yurgan. O'zi ham qo'chqor bilan yurgan. bilan yurgan. Aka, mana bo'yladi, yuzboshiga ahamiyatni bering. Hammasini akalar bitta mana bunaqa ko'ki ham bor aka. Ko'k bo'risidan ham bor. Qarang aka. Mana haqiqatda Haqiqiy lider aka qo'ylar. o'zi do'ppili bola bunaqani ishqibozi ko'p bo'ladi. Ko'p bo'ladi aka. Obunachilarimiz maza qilishsin. Bo'ldi aka. Haqiqatda ishqibozlarga tavsiya qilib qolaman. Ishqibozlarga tavsiya qilib Mana qolaman. bu jonivorni qarang, hammasi великан, go'zal narsalar. Bo'ladi aka. Mana ko'rib To'rt tish olishaveradi. ekan aka, yangi to'rt tish ekan haqiqatda. Borgandan keyin aka ko'rib olishaveradi mana. Sog'liq haqiqiy liderlar aka. Sog'liq Bir qop haqiqiy aka junni великан lar. ichida emas aka qo'ylarim. Haqiqatda juni olingan. Juni olingan, tayyor holatda olib borishsin aka, maza qilishsin aka. Xo'p, endi Diyorbek buni obunachilarni ko'p kuttirmaylik. Yeyilganlariga aka bir hafta kafolatini beraman aka. Aka, Yemasa mana, ichida реальный yeb bo'lsin. qolsa aka menga tan aka. Uyaltirmaydi qo'ylar aka. Keyin bo'pti. Nech puldan buni? Aka, hop 8,5 million, 9 million, 10 million chiqyapti turgan sovliqlarda aka. To'g'ri. Lekin sizni obunachilaringizga do'ppili bola unaqa narx qo'ymaydi aka. Yengil qo'yib berasiz. Yengil qo'yib beradi, duo qilib boqadi hoji akalarim aka. Xudo xolasa. Ha, bo'ladigan narxini aytaman aka. Bo'ldi. Talashib, tortishib o'tirmaymiz aka. 7 million 500 ming so'mdan berishadi, доставка si ichida uylariga yetib Ya sal kelishtiring endi do'ppili bola. Liderlari, gigantlar aka. Aka, haqiqatda qo'ylaringiz zo'r endi uka. Arziydi aka puli. Arziydi, lekin qo'ygan aka bitta bahoni bersin mana shu qo'ylarni. Mana Mana garbanosiga aka. yuzboshini qarang aka. Xudo xolasa. Shuni ham ochaylik aka. Ya jonivor, yangi to'rt tish aka. Aka. Hammasi aka. Hammasi yosh varianti. Yosh variantidan aka. Aldansang yoshga aldan degan. Diyorbek 15 tasini bitta olishadi uka, keng bo'ldi. Dangal gapiraman Dangal. aka. 100 mingdan degani uyaldim aka. 7 million 300 ming so'mdan bersin, доставка qilib olib borib 72 dan. Yo'q, 7 million 300 ming so'mdan. 72 dan deng bo'ldi do'ppili bola. Bor, baraka akalar. Xudo xolasa оптом narxi 7 million 200 ming so'mdan aka, ekrandagi nomerlarga shoshilib telefon qilib aloqaga chiqaverasiz. Chunki haqiqiy liderlari aka mana. Toza Mana bunaqangi zo'rlarini toza ishqibozlariga arashallar aka. Haqiqatda ishqibozlarga men tavsiya qilib qolaman. Xo'p, do'ppili bola, endi har kim cho'ntakka qarab bitta ikkitaga kelishasizmi? Kelishilgan holda, lekin bitta ikkitaga aka ancha baland bo'ladi aka. Ancha baland Ha, bo'ladi. o'zimga ham ancha baland kelganda aka. To'g'ri. Optimalisi maza qilsin. Optimalisi maza 7 qilsin. million 200 ming so'mdan aka. Доставка si aka O'zbekiston bo'ylab Toshkent vodiygacha bepul, undan oyog'iga kelishilgan holda aka. Holda akalar. Qilib beraman hamma yo'q. Xudo xohlasa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Do'ppili bola, keyingi partiyalarga o'tamizmi? Xudo xohlasa o'tamiz aka. Videoni boshidan oxirigacha ko'rib tursan aka. O qo'zi sog'liqlarni liderlardan bitta qo'yaman, yarichkalarda aka. Aka, bugun faqat tozalaridan chiqadi. Videoni go'zallaridan chiqadi aka. Soni cheklanmagan miqdorda aka. Telefonga chiqishaveradi aka. Lokatsiya hamma yoq tashlab beriladi. Kelib ham ko'rishaveradi aka. Keyingi partiyalar boshladik. Keyingi partiyaga. Aka, xudo xohlasa, keyingi partiyamizga do'ppili bola qo'zini haqiqiy yarichkalari. Maza qilib boqaman, o'zim yoshligidan tarbiyalayman deydigan hoji akalarim uchun aka. Aka. Qo'zi sog'liq haqiqiy liderlaridan olib kelib qo'ydim aka. Hammasi urg'ochi. Hammasi urg'ochi aka. Ichida bitta qo'chqori ham, axtasi ham, puchumasi ham yo'q aka, unaqasi yo'q. Haqiqatda akalar, mana bir qora hammasi urg'ochi akalar. Xo'p, son nechta dedingiz? Soni aka 18 dona. Son 18 Son dona. 18 dona va xohlasa 4-5 oylik atrofidagi urg'ochi qo'zilar aka. Qo'zini qarang aka, yuziga ahamiyatni bering, o'sha maza qilib, xudo xohlasa do'ppili bola buni kuzgacha baxshadi, bitta qo'chqorni zorini qo'shib qo'yishaveradi. Yuziga ham aka qo'chqorni zo'rini o'zim ham qilib beraveraman aka. Yuziga qo'chqorni o'zini yaxshisini ham qilib beraveradilar do'ppili bola. Xo'p, bularni yosh oyligi Aka, xudo xohlasa 4 oylik, 5 oylik atrofida aka. Mana jonivorni qarang, sog'liqlardi aka, haqiqiy o'sha maza qilib. Go'zallar aka, maza qilib boqaman deydigan akalarim bo'lsa, Ishqibozlariga. Mana. Urg'ochini haqiqiy liderlari aka. Qo'zilar bitta alohida qarang. ahamiyat bersa aka. Mana jonivor aka. Разрез ini ham olib qo'ying aka. Mana aka qo'zi. Dumbasi akalar osilib ketmagan. Bunaqa emas aka. Hammasiniki Hammasi chiroyli tikka dumba ekan. Xo'p, do'ppili bola, endi baribir bularni bo'ybastiga qiziqishadi. Nechiga berasiz bular bo'ybastini endi? Bularda aka bo'ybastini aka 65 ga olishsin. 65 ha. Ha, 65. Shunaqa olishaversa. Xudo xohlasa, do'ppili bola, videoni ko'p cho'zmaymiz. Bularni obunachilarimizni qiziqtiradigan yeri narxida buni. Narx xudo xohlasa yengil bo'ladi Mana, aka. yuzini qarang, aka. Obunachilarimizga aka yengil-yengil qilib beraman aka. Maza qilib boqishsin. Duo qilib boqishadi aka, xudo xohlasa. Yeb ichariga aka, sog'ligiga bir hafta kafolatini Beriladi. 5 million, 5,5 million yo'q narx aka. Yo'q. 48, 47 aka, 46, 4,5 million so'mdan berishsin bo'ldi aka. Yo, sal kelishtiring endi 4,5 do'ppili million bola. so'mdan otangga rahmat do'ppili bola desin. Yo'q, Qo'zini qarang. go'zallar. Boshqalarda siz qo'yib turgan narxdan ancha baland chiqadi, lekin sizda unaqa narx 44 dan yarashmaydi. olishsa aka. Yo, yana Olsin o'tasiz. 43 dan mana otangga rahmat 42 dan. Bor, baraka akalar. Xudo xohlasa 4 million 200 ming so'mdan akalar, to'g'risi narx nima deyapti? Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. 4 million 200 ming 200 ming so'mdan aka, so'mdan aka. arashani yarichga urg'ochi qo'zilar aka. Olishsin mana duo qilishsin aka. Do'ppili bola, kelib ko'ramiz deganlarga lokatsiyalar tashlab beriladimi? Beriladi aka mana. Olis oq qulog'idan deydi aka mana. Jonivorni qarang aka. Mana shunaqasidan. Haqiqiy go'zallaridan ekan aka. Yuziga aka qo'chqorni qo'shsin, bolani olishsin aka mana. Maza qilib boqishsin. Birinchi bolasini o'zim olaman degan akalarim uchun mana O aka. jonivor mana. Hammasini yuzi bu tarafga qarab turibdi aka. 15 ta emas, 18 dona aka. Bir qo'ra bir yurgan aka. Urushmaydi, talashmaydi aka. Hammasini dumba разрез lari kelishgan. Aka, Olishdi xudo xohlasa oxirigacha kuzatib turasiz. Hali oldinda zo'rlari bor, ha. Boshlanishda aka bu boshlanish. Hali aka liderlari, go'zallari oldinda aka. Hali oldinda. Maza qilishadi xudo xohlasa. Keyingi partiyalar chiqaramizmi? Achinishmaydi aka videoni ko'rishganiga aka. Ketdik. Aka, xudo xohlasa 3-partiyamiz bu. Mana sovliqni haqiqiy aka yarichkalari mana. Jonivorlar qarang. Son nechta do'ppili bola? 10 dona, bir pachka aka. Soni 10 dona aka. O qulog'ini qarang, boshlanishi bor, tugashi yo'g'idan aka. Qulog'ida uchaman degan varianti. Mana aka, quloqni qarang. Jonivor haqiqatdan Fil quloqmi bu aka? Maza qilishadi aka. Bular ham aka hammasi urg'och aka. Dollarda qo'yib yubormaysizmi? Yo'q, so'mda bo'ladi aka. Bizda dollarda Mana jonivorni qarang. Xudo xohlasa ishqibozlariga tavsiya qilib qolaman. Aka, soni ham bu darajada ko'p emas. 10 ta bitta obunachimiz oladi, xudo xohlasa. Qo'chqori yo'q aka. Bu yil kuziga aka qo'shishadi aka. Bolani olishaveradi aka qo'chqoriga. Xo'p, bularni yosh oyligi qanaqa? Yosh oyligi aka 5 oylik atrofida. 5 oylik atrofida endi Maza aka. qilishadi xudo xohlasa. Og'ir baraka topadi aka. Mana bitta bodom gulidan bor ekan aka. Ishqibozlariga aka, haqiqatda mana jonivorni qarang. Hammasi urg'och aka, kuzigacha boqib tarbiyalab o'zim birinchi bolalarini o'zim olaman degan obunachilarimizga aka, xudo xohlasa ulgurib qoling mana tozalaridan. Ishqibozlari bo'lsa Aloqaga tez chiqing. Narxi nechi puldan? Narxi aka, xudo xohlasa, yengil bo'ladi aka. Yeb-ichariga aka, yo'tal qaqalig'i bir hafta kafolatini beradi. Beriladi. Jonidan boshqa. Jonidan yeriga. Boshqa yeriga. Ha. Доставка lari O'zbekiston bo'ylab aka, o'sha gap aka. 5,5 million, 5 million yo'q aka. Bo'ladigan narxini aytaman. Obunachilarimiz maza qilishadi. 4 million 8 ming so'mdan доставка uylarga yetib boradi aka. Mana marhamat. Otangizga rahmat. 4 million Xudo 800 ming xolasa so'mdan mana. 4 million 800 ming so'mdan aka, mana bunaqangi haqiqiy ярочка lari, go'zallaridan aka mana. Havas qilganlar bo'lsa aka, bittadan yurakni, yurakchani qizartirib ketish olsa aka. Like yurakdan bosib, bitta laykni bosib qo'yishsin Do'ppili aka. bola otangga rahmat deb komment yozib Kommentdan ketsa esdan yozib chiqmasin, ketsin ha. aka. Xudo xohlasa bitta layk, bitta просмотр, bitta layk, bitta просмотр ro'yxatga tushib bo'lgan aka. Bo'ldi, xudo xolasa akalar, mana. Hop, kelib ko'ramiz deganlarga lokatsiyalar tashlab beriladi. Qo'yimni olishmasa ham aka, mehmon qilib chiqarib beraman aka. Xudo Xudo xohlasa. Eshigimdan hech kim noumid qaytmagan aka. Kelishaveradi bemalol. Ishqibozlariga aka mana. Bir qari jumla ichida emas, boquvga tayyor holatda. Разрез har tomonlama Hamma kelgan, yog'i oyoq qo'l chiroyli. uzun aka. Olishsin mana, shunaqasini olishsin aka. 4 million 800 ming so'mdan aka. Aka. Narxi nima deyapti? Do'ppili bola, keyingi partiyalar bor a. Keyingi partiya serob aka, qo'yni tagi serob aka, menda tugamaydi. Keyingilarni ko'rsatamiz. Ko'rsatamiz aka. Aka, oxirigacha kuzatib turing, bugunga faqat zo'rlaridan, xudo xolasa siz uchun. Aka, xudo xolasa o'sha kashtan ishqibozlariga mana haqiqiy aka tozalaridan kashtan mana jonivorni qarang. Soni 5 dona ekan akalar. Bitta qo'chqori bor ekan, do'ppili bola. Qo'chqori bor aka. 4 dona aka, sovliq. Mana sovliqni qarang. Aka, Lider aka, ajrasa aka. ko'rinaveradi. Bitta-bitta ajrasa ko'rinaveradi. Haqiqatda qo'y ajraganda ko'rinadi akalar. 4 dona aka, sovliq aka. To'rtta sovliq, Xudo xohlasa bitta bir dona qo'chqor. aka, qo'chqor, ha. Qo'chqor bilan yuribdi ekan endi bular. Qo'chqor bilan yurgan aka, xudo xohlasa bo'g'oz aka qo'ylar. To'talasi ham. Ha, xudo xohlasa bo'g'oz aka. Bo'g'ozga beraverasiz bularni. Beraveraman bo'g'ozga aka. Tavakkal. Akalar, mana. Xudo xolasa Maza qilishadi. To'nig'a bitta alohida. tishini ham bitta ochib ko'ring, yoshi qanaqa buni? Yoshi aka mana. A jonivor. Yangi to'rt tish aka. Yangi to'rt tish Uch ekan tish, aka. to'rt tish sog'liqlar aka. Bu разрез ham aka, mana qarab turing. Dumbasi osilib ketganda o'ylashmasin aka. Mana bu Mana, разрез bo'ladi. Разрез ni aka. qarang aka. Xudo xolasa chiroyli narsa ekan aka. Maza qilishadi aka, xudo xohlasa. Xo'p, sog'liqlar Bitta ushlayin. to'rt tishdan dedingizmi? Ha, sog'liqlar aka, ikki tish, to'rt tish. Ikki tish, to'rt tish. Qo'chqoringizchi? Qo'chqorimiz aka hali qo'zi. Qo'zi ekan aka, разрез ini qarang, bu chiroyliligini. Haqiqatda Mana shu qo'chqor bilan yurgan aka. Ana shu qo'chqor bilan birga yurgan ekan, xudo xolasa. Mana aka, yuzboshlari ham. Chiroyli narsa. Реально bo'lsin tishi. Mana aka. Endi tish buzishga kelibdi akalar. Xudo xolasa. Yaqinda tishini chiqarar ekan. To'rt dona aka sovug'imiz. Xo'p, sog'liqlarni bo'ybasti qanaqa? Bo'ybasti aka, xudo xohlasa 80 80 ga olishsin. 80 ga olishaversin, ha. 80 ga olishaversin Xotirjam. aka. Qo'chqorniki 85 ekan, ha. Ha, qo'chqorniki 85 chiqadi, xudo xohlasa aka. Uka, bularni endi narxini kelishaylik. Aka, bitta narx aytaman. Bo'ladigan narx aytaman. Qo'chqorimizni aka 7 million 800 ming so'mga Hop. aka. 8,5 million, 9 million emas Yo'q aka. narx. Ha, 7 million 800 ming so'm. Sovliqlarimizda aka oson bo'ldi aka. 7 million so'mdan demoqchi edim. Oson 6 million 900 ming so'mdan. Mana aka. Joningiz sog' bo'lsin akalar, xudo xolasa shoshilib telefon qilib aloqaga chiqinglar mana. Kashtan ishqibozlariga aka jo'natib qo'ying do'st birodarlarga mana. Xudo xolasa 6 million 900 ming 5 so'mdan. dona aka. Urg'ochi Xudo xohlasa. 7 million 800 ming so'm aka. Arash kashtan qo'chqorimiz aka. Aka, xudo xolasa qo'chqorni ham ichida billa ham olaverasiz mana. Xudo xolasa bitta ikkita ham sotilaveradi. Sotilaveradi aka. Mana. Kelishamiz aka, tanlab Kelishilgan holda, tanlab olishga kelishilgan holda aka. Qo'yimizdan aka, xudo xohlasa naq bo'g'oz aka. Naqd bo'g'oz, u haqiqatda akalar o'zi yaqin ekan. Xudo Aloqa xohlasa. chiqishaveradi aka, реальный narx aka. Bizda frank murank unaqa emas aka. Havas qilganlar, niyat qilganlar bo'lsa bittadan Bittadan layk layk qizartirib bosib qo'ysa aka. Keyingi partiyalarga o'tamiz. Keyingi partiyamizga. Aka, xudo xolasa o'sha noyobidan so'raganlarga aka mana hammasi akalar ko'kbo'ri ekan. Do'ppili bola, qaydan xilladingiz bularni? Bular aka endi xillanadi aka. Buni boru hech qanaqasiga xillab bo'lmaydigan bo'lsa ham aka xillab qo'ydim. Bir dona bodomgul aka. Bir dona ko'kidan aka. Narxi ko'kida bo'lmaydi lekin. Chizib o'xshatib bo'lmaydiganlardan akalar haqiqatda. Rassom ham chizolmaydigan variantidan. Xo'p, soni to'rtta ekan. Soni to'rt dona, bir dona bodomgul aka, uch dona ko'kidan aka. Ko'kbo'ri. Ko'kbo'rilar qarang aka, haqiqatda Hammasi sovuq aka, tozasi. yosh aka to'rt tishdan. To'rt tishdan Ha, maza qilib boqaman. Bo'g'ozga olasinmi, qisirgami? 50 50 ga olish. Tavakkalar buni o'zi ham. Akalar, xudo xolasa mana shu narsa tavakkal narsaga oling. Xo'p, bo'yi Bo'yim hop aka 80 ga 80 плюс aka, 80 ga beraveraman. 80 ga olaverasiz, xudo Husayn xolasa. aka. Mana. Xudo xolasa yeb ichariga bir haftaga holatini beraman obunachilarimizga. Vallahi qarang, haqiqatda ishqibozlari bo'lsa aka, maza qilib boqadigan ekanda. Ishqibozchilikqa maza qilib ishdan charchab kelganimda qo'ylarimga termilib dam olaman, charchab chiqaraman degan akalarim uchun narxi aka. 7 million, 68, 66, 6,5 ham yo'q. Oson 6 million 400 ming so'mdan aka. Joni To'rdonasini. Sog' bo'lsin akalar. 6 million 400 ming so'mdan akalar, narx nima deyapti? Haqiqatda narx arzon bo'lgan bo'lsa aka, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring aka. Xudo xolasa bir qari jundi ichida emas, qo'ylarni o'zi e'tiborishini ham ko'rib turibsiz. Juda ham chiroyli narsalar ekan aka. Ishqibozlar, aloqaga chiqinglar, ulgurib qolinglar. Aka, soni 4 dona, ulgurgan ulgurdi aka. Bunaqasidan yo'q boshqa. Ha deb ham kelavermaydi-da. Kelavermaydi Xudo aka. xolasa bunaqalari. Havas bo'lsa like qizartirib bossin aka. Akalar, hop, kuzatib turinglar, keyingi partiyalarimizga o'tamiz. So'nggi partiyamizga videoni oxirigacha kuzatib turgan hoji akalarim uchun uzoq kutilgan vaqt aka, mana keldi. Aka, Xudo xohlasa. Mana afg'on sog'liqni haqiqiy aka lideri. Jonivorni qarang. Ana aka, ishqibozlari bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ona bola aka bu. Ona bola. Ha, bu onasi aka. Bu birinchi bolasi aka. Birinchi bolasi. Mana aka, yoshini ham bitta реально bo'lsin aka, mana. Vo, jonivor. 4 tish aka, jonivor. Bu To'rt birinchi tish. bolasi aka. Birinchi bolasi ekan aka. Hop. Bolasi qo'zi. Necha oylik bo'ldi bu? Bu 7 oylik. Ha, tish buzmabdi. Xudo xolasa 7 oylik. Hop, qo'yaveraveringchi, do'ppili bola. Bu yurishlarini obunachilar bir ko'rishsin. Bu xudo xolasa Afg'onda ham ishqibozlari ko'p. Mana jonivorlar akalar. Hop, bo'yi nechiga berasiz? Onasini. Onasini aka 90 ga olishadi. 90. Mana bu 90 ga olishadi. jonivorni qarang aka, haqiqatda maza qilib boqadigan variantlar. Endi bu oxirgi partiyamiz. So'nggi partiyamiz. Hop, aka, hop, do'ppili bola, endi buni to'g'risi aka. O'zini o'zi tulaydigan variantidan aka. To'g'ri, Boqsin juni tulab mana, qolibdi. Shunaqasini boqsin aka. Videoni oxiri do'ppili bola. Hop, tortishmaymiz, talashmaymiz. 2000 dollar. Ikkalasi. Ha, ikkovi aka. 2,5 ming, 3000 emas aka. Yakka-yakka olishaman deydigan akalarim bo'lsa aka, 1300 dollaru 700 dollar. 1300 dollarga onasi akalar. 700 dollarga bolasi ketaverar ekan. Onasi aka yana Shoshilib. Qo'chqordan chiqdi aka. Tavakkal. Ha, tavakkal. Yana o'zi afg'on qo'chqori bilan yurdi aka, onasi. Afg'on qo'chqor bilan yuribdi akalar. Tavakkal mana shu narsaga olaverasiz, lekin haqiqatda oq yuz go'zalidan ekanda bu haqiqiy afg'onni ham afg'oni bo'ladi-da akalar, mana. Jonivorni qarang. Do'ppili bola. Havas qilganlar bo'lsa aka, laykni bossin. Bizni kuzatishda davom etsin. Bizni kuzatib, shu qadar поддержка qilib layk bosgan hoji akalarimdan hammadan Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa kelishaveradi aka. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, shu arzonchilar, оптом chilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'ida aka. Kelishaveradi aka. Lokatsiyalar bemalol tashlab beraman. Mendan ishlari bitmasa aka, boshqasidan bitadi. Qilib chiqarib beraman aka. Bizda qo'y serob aka, Tepaqo'rg'onda. Vibir ko'p aka. Kelishaveradi. Sog' bo'lasizlar, Salomat salomat bo'lasizlar. bo'lasizlar. Alloh Ketkizgan chorvalaringga vaqtlarida baraka bersin. Xudo xolasa rozi bo'lib qo'yishadi.